Mana meni Cho'qay akam qayerlarga o'qib qo'yishdi. Osmon bilan yer birlashgan joy. Mana osmon qushlari yerda yuribdi. Endi baribir biladi endi odam tabiati nozik, didi nozik insonlar eng zo'r joylarni bilishadi. Cho'qay aka, boringizga shukr. Rahmat, hoş kelibsiz aka. Sizni ko'rib başımız osmonga yetdi. Doim boshingiz osmonda bo'lsin. Rahmat akajon. Vay, tabiat go'zalligini. Bu havo, dengizni havosini yuzga urilishini. Ajoyib. Fazla olmaz mı oğlum? Babam geldi, biraz şimdi. Kaç tepeler oldu. Bu dengiz nomi Marmara. Marmara. Marmar desa ham bo'lar ha? Yo'q, bo'lmaydi. Marmara. Marmara. Men shuni kechidan men o'ylayapman. Marmar desa bo'ladimi? Marmara. Voy. Cho'qay aka, bu ataylar tosh otqizilgan ha? Ha, ataylar. Chiroyli chiqqan. Va nihoyat men dengiz bo'yidaman do'stlar. Orzulasangiz poyga ham chiqasiz. Qachonki siz yoningizda Cho'qay akamdek bir ishonchli akalar bo'lsa. Rahmat. Sog' bo'linglar, bor bo'linglar.